Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun men sizlarga bugungi kunda hozirgi kunda juda ko'p savol bo'lar ekan. 56.7 ball to'play olmasa nima bo'ladi degan savolga men batafsil sizlarga tushuncha berib o'tmoqchiman. 56.7 ball to'play olmasa nima bo'ladi? Buni men 3 xil ko'rinishda, ya'ni 3 xil yo'nalishda men sizlarga tushuntiraman. Birinchisi mana magistratura yo'nalishi. Bu magistratura yo'nalishida mana xabarlar bor. Balini hisoblaganda diplom balini qo'shadi hamda asosiy fandan to'plagan bal hisoblanadi hamda ingliz tilidan to'plagan bal. Ya'ni agar 0 olgan bo'lsa, hujjat ingliz tilidan hujjat olgan bo'lsa, ana shuning balini hamda olmagan bo'lsa yoki bo'lmasa imtihon olingan bo'lsa, ana shuning imtihon balini qo'shib turib, umumiy xulosa qiladi-da, to'plagan baliga qarab turib yo davlat granti asosida o'qishga kirgan hisoblanadi, yo bo'lmasa kontrakt asosida shartnoma asosida o'qishga kirgan hisoblanadi. Endi aytaylik, sizni diplom balingiz ham yuqori, lekin ingliz tilidan ham yuqori bal oldingiz. Endi asosiy fanda 56.7 ball to'play olmadingiz. Ya'ni 40 ball to'pladingiz yoki bo'lmasa 55 ball to'pladingiz. Demak, siz 56.7 ball to'play olmadingiz. Bunda siz avtomatik ravishda magistratura yo'nalishi bo'yicha umuman o'qishga kira olmagan hisoblanasiz. Menimcha tushungan bo'lsangiz kerak, tushungan bo'lsalaring kerak. Demak, asosiy fandan magistratura yo'nalishi bo'yicha 56.7 balldan yuqori ball to'plash kerak bo'ladi. Endi bakalavr yo'nalishi bo'yicha tushuntiradigan bo'lsam, bakalavr yo'nalishi bo'yicha asosiy fanlar bo'ladi. Asosiy fanlarda 2-3 ta bo'ladi. Masalan, ona tili, adabiyot, kimyo bo'lishi mumkin, yoki tarix bo'lishi mumkin, yoki matematika bo'lishi mumkin. Mana shular asosiy fan hisoblanadi. Endi ayrim anaqalarda, masalan, jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha amaliy fanlar bo'lishi ham mumkin. Lekin asosiy fan degani xuddi shu test bo'yicha topshiradigan fanlar hisoblanadi. Endi mana shu fanlardan siz 56.7 ball to'plashingiz kerak bo'ladi. Undan past to'pladigan bo'lsangiz, o'qishga kira olmagan hisoblanasiz. Bu yerdagi ballar yuqori bo'lib turib, asosiy fandan ham yaxshi to'pla olmagan bo'lsangiz, o'qishga kira olmagan hisoblanasiz. Endi agarda yana bitta yo'li bor. 56.7 ball to'pla olmadingiz, undan pastroq to'plab qoldingiz, lekin qolgan ballar undan yuqori ball to'pladi. Siz endi katta ehtimol bilan super kontraktni 3-chi toifasiga tushgan holatda ma'lum bir summani to'laysiz. Agar pulingiz bo'lsa, kattaroq summa bo'ladi, lekin ana shu summani to'laganingizdan keyin siz o'qishni davom ettirishingiz mumkin. Boshqa holatlarda o'qishga kira olmaydi, yo'q, kira olmagan hisoblanasiz. Endi butun yo'nalish bo'yicha 56.7 ball to'plamaydigan bo'lsa, bu o'z navbatida ana shu talabalar umuman o'qishga kira olmagan hisoblanadi. Ya'ni institut ruxsat bersa, uni ham bu hujjatlari, yo'nalishlari ko'p bo'ladi, ish ko'p bo'ladi. Vazirlik ruxsat bersa, sizlardan qayta imtihon olishi mumkin. Ana shu qayta imtihon topshirish orqali sizlar o'qishga kirish imkoniyatingiz bo'ladi. Boshqa yo'l, boshqa anaqada o'qishga kira olmaysizlar. Endi attestatsiya yo'nalishi bo'yicha, masalan, attestatsiya degani bu ana shu o'qituvchilar topshiradi, doktorlar topshiradi, davlat xizmatida ishlaydigan ishchilar o'zini toifasini oshirish uchun yoki bo'lmasa bilimini yana mustahkamlash uchun attestatsiya topshiradi. Bu yerda ham 56.7 ball to'plash juda muhim. Agar to'plamaydigan bo'lsa, kimlardir toifasi oshmay qoladi, mutaxassis holatda bo'lib qoladi yoki bo'lmasa kimlardir hayfsan olishi mumkin yoki bo'lmasa kimlardir ishdan chetlashtirishi mumkin. Shunga o'xshagan nima deydi, jazo choralar ko'rilishi mumkin. Shuning uchun bular ham o'ta ehtiyot bo'lish kerak. 56.7 balldan yuqoriroq ball to'plash kerak. Endi 56.7 ball o'zi nima? Nima uchun to'planish kerak? Bu haqida ham men sizlarga qisqacha tushuntiraman. Bu 56.7 ball davlat ta'lim standarti bo'yicha belgilangan bilim darajasining me'yori hisoblanadi. Tushunarli bo'lgandir. Demak, davlat ta'lim standartini bilim darajasini belgilovchi me'yor hisoblanadi. Agarda 56.7 ball to'plolmasa, bu davlat ta'lim standarti bo'yicha
belirlengen anakanı bacar olmagen soplanadı. Bu bölüm yanıksız soplanadı. Şunun için imkan var içe yana kaytaraman 56.7 bal toplaşke ve ondan aşağı bal toplaşke hareket kılış gerek. Şunun için nazar mesilerden imkan var içe yaş değer gel görüp atestası bulan, magistratura yönelişi bulan vazmanı indi magistratura yönelişi boyunca imtihanlardan başlanadı. Men için tüyab diyen şekilde aynı bakalav yo'nalishi bo'yicha o'zi deyarli tugab bo'lyapti imtihonlar. Imkon boricha harakat qilib, yaxshi tayyorgarlik ko'rib, 56.7 baldan yuqoriroq to'plashga harakat qilinglar. Chunki o'qishga kirish imkoniyatinglar yuqoriroq bo'ladi. Kamdan-kam holatlarda bakalav yo'nalishi bo'yicha o'qishni davom ettirish mumkin. U juda katta summa bo'lib ketadi. Taxminan 200 million, 300 million atrofida pulup ketadi bu 3-chi toifa super kontrakt. Shuning uchun yaxshi tayyorgarlik ko'rish kerak. Bugungi mavzu sizlarga yaxshi qilib tushuntirdim degan umiddaman. Agar video rolik yoqqan bo'lsa bir dona like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Xayr, sog' bo'linglar.